Soling go'shtni. Mana 500 ming, akajonim, mana. Sanab oladi. Bitta qarsak chopaylik. Hurmatli go'sht markazlari, o'z brendingiz va go'sht mahsulotlaringizni sotuv hajmini oshirmoqchimisiz? Bering, bering xonaga, bering go'sht o'tini bering. Unda biz sizga yordam beramiz. Obuna bo'lsin, bo'lmasinmi? Obuna bo'lmadimda Telegramda. Mashg'ulabsiz ekiydi obuna bo'lgan. Qanday qilib degan savollar sizni o'ylantirayotgan bo'lsa, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiling, sotuvni bizga qo'yib bering. 12 gram oshib ketdi-da. Yana keling tog'a, sizni kutamiz tog'a. Dada, o'zimiz qassobchilik qilsa bo'lmaydimi? Yo'q o'g'lim, chimchiq so'ysa ham qassob so'ysin. Qassob tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Bering. Bering. Bering, yozib beraman. Ey, xudo shamana qilma shuncha odam. Ya!